İnsan kadri ve onun salomatligi jamiyatimizda eng oliy ne'mat hisoblanadi. Urgut tumani jinoyat ishlari bo'yicha sudi binosida mast holda yigit do'sti bilan pochchasini urib o'ldirganligi yuzasidan jinoyat ishi ko'rilmoqda. Xo'sh, aslida holat qanday bo'lgan? Janjalga sabab shu o'tiruvdik, meni qurilishimda. Shu bugun bir saloyga borib bir o'tiraylik dedi. Abikka o'tirdik hammamiz. Ustalar, marhum rahmatli. Ki magazinga ketib aroq olib keldi. Piva 5 litr. İçtik şunu ki yani kem dedi. Barı bab geldi yani 2 litre araf bulan 5 litre piva. Şunu içip bir masif uklap koyuyorum ben şeyge. Kendi Cörem durup yürgen iken taş bulan o kuğup. Cörem çakırdı beni. Mırcalol hoçanya kara. Hoçanya kaytar. Bu haşer iki geldi beni üyümge. Durup acırattım. Acırat kemden ki söktü. Ona indi falan kılığa koç deyip söktü. Yani köz yümdüm. Acırattım yani. Yana söktü. Stres holatdaydim, shu burmush urganman. Toshkaga qilgan shu bo'lgan voqea. Bansaga borib, shundan keyin bansada bir haftadan keyin olamdan o'tganini eshitdim. Xashara kelgan yigit esa mas holda qotillikda ishtirok etganligini aytmoqda. Qayerga urishdingizlar? Mana shu yerda edi. Mana shu yerda. Xasharga kelgan ustalar deyman. Kech kuni bilan ishladik, kechga yaqin. Kechki taom deyishdan oldin aroq mahsulotini ichdik. Ichkilikdan chiqdi shu janjallar hammasi. Janjallashib ketdik shu bilan. Ikki yigit bir kishini sarxush holatda urishi oqibatida jabrlanuvchi og'ir ahvolda shifoxonaga yotqiziladi. Marhumning akasi esa ukasi shu qaynukasi tufayli muqaddam qamalganligini aytmoqda. Ukam Ramalli zo'r bola edi. Qamalib chiqdi, bu tufayli qamalib chiqdi. Qaynog'asi tufayli. Bu uylangan yo'g'idi. Nomi bilganmasin dedi, boshqa dedi. Ukam bo'yniga oldi, qamalib ketdi. Ukam shofir edi, lekin o'g'irlikni bo'yoq qilgan, qo'y o'g'irlagan, oldim. Katta ichkilik bo'lganini oldim, shundan boshlangan janjal. Chetib ukamni urib, o'ldirib qo'ydi bular. Sud tergovi davomida yig'ilgan jinoyat ishi hujjatlari o'rganib chiqilib, hukm o'qildi. Jo'rayev Mirjalol Shuhrat o'g'liga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-cü moddası 3-cü ismi D bandı bilan ayrıca deyip topulsun. Unga ushbu modda bilan 8 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sudlanuvchi Otabolayev Jonibek Isroful o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-cü moddasi 3-cü ismi D bandı bilan ayrıca deyip topulib, unga shu modda bilan 8 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazo umumiy tartibda koloniyada o'tash belgilansin. Jazoni o'tash muddati 2021-yilning 30 avgust kundan boshlab hisoblansin. Panjara ortida o'tirgan ikki yigit qilgan ishidan afsusda, ammo endi kech. Pochcha olamdan o'tgan opasi beva, 3 nafar jiyani esa yetim qoldi. Kechirim so'rayman xalqimdan, prezidentimdan, tushunishimdan pushaymonman. 8 yil inson umri uchun sezilarli muddat emas, ammo ichkilik ortidan yo'l qo'yilgan qadam esa har ikkalasiga qotil degan tamg'ani olishiga sabab bo'ldi. Bu kun Chingiz Norqulov, Jahongir Hikmatov, Samarqand. Thank you.